Bu videoni Olmaliq, Bo'ka va Yangiyo'lda turadiganlarga yuborib qo'yinglar. Faqatgina 7 kun, 14 dekabrdan 20 dekabrgacha Texnobrend do'konining Olmaliq, Bo'ka va Yangiyo'ldagi filiallarida naqd 5 ta mahsulotga o'zini pulini 12 oyga hech qanaqa foizlarsiz bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bu videoni esa shunaqa imkoniyatdan foydalanishni xohlagan eng yaqin tanishingizga yuborib qo'ying. Eng ko'p sotiladigan telefon Samsung Galaxy A17 6 ga 128 naqd 1 yillik kafolati bilan oylik to'lovi atigi 233 ming so'm. Uyingizdagi eski gaz plitani tashlab yuborish vaqti keldi. Ko'rib turgan mana shu Zifler gaz plitasini xarid qilsangiz, ishoning, mazza qilib ishlatasiz. Ustidagi reshotkalari ham чугун bo'ladi, juda ham sifatli qilib ishlangan, зажигалка lari bor, 3 yil kafolati bor. Narxiga kelsak, oylik to'lovi atiga 249 ming so'm. Zifler gaz plitasi qanaqa sifatliligini ko'rdinglar. Endi esa navbat Ziflerni chang yutgichiga. Hozir bitta обзор qilib beraman, ishoninglar, og'inglar kelib ketadi. Zifler chang yutgichida naqd 3 ta filtr bo'ladi. Ikkita ichkarida va bitta orqa tarafida. Qopchali varianti, agar mabodo qopchasi yirtilib qolsa, komplektida yana bitta bo'ladi. 3 yil garantiyasi bor. Mabodosiga buzilib qolsa, keyin nima qilaman deb o'ylanib o'tirmanglar. Artel servisiga borsanglar, bemalol ko'rib tuzatib berishadi. Oylik to'lovi esa atiga 99 ming so'm. Rangi bilan sifatiga bitta baho bering. Immer 8 kilolik invertor past tokda ham bemalol ishlayveradi. Okey. Uylangunizcha onaxonga bitta shunaqa kir yuvish mashinasidan olib bering, mazza qilib qoladilar. Oylik to'lovi ham unaqa qimmat emas. Atiga 299 ming so'mda. 1,5 metrlik oshxona mebeli. Buni ham 20 dekabrgacha hech qanaqa foizlarsiz bo'lib-bo'lib to'lashga xarid qilsangiz bo'ladi. Buni olsangiz yutasiz. Sababi ichida мойка si, сушилка si, bundan tashqari мусор chelagi high-tech variantda ishlab chiqarilgan, mundoq qilsanglar ham taqillab ketmaydi. Kamigacha ichidan смеситель ham chiqar ekan. Oylik to'lovi esa atiga 299 ming so'mdan. Olmaliq shahridagi Texnobrend do'konining manzili shundoqqina Organik supermarketini yonginasida joylashgan. Alo deb batafsil ma'lumot olishinglar uchun Texnobrend do'konini nomerlarini pastda yozib qoldiramiz. Eslatib o'taman, aksiya faqatgina 14 dekabrdan 20 dekabrgacha davom etadi. Bularni xarid qilish uchun esa birgina pasport, talaba bo'lsangiz talabalik guvohnomasi, agar pensioner bo'lsangiz pensiya guvohnomasi ham o'taveradi. Yuragingiz urib tursa bo'ldi. Qolgani topiladi.